Barchangizga assalomu alaykum, hurmatli GoCodingo kanal obunachilari. Bugungi darsimiz ES Futureslari, ES6 Futureslari uzr, ya'ni JavaScript, ECMAScript 6'dan boshlab barcha futureslarni, ya'ni xususiyatlarini ko'rishni boshlaymiz. Bu yerda faqat ES6 emas, undan keyingi, ya'ni 7, 8 va hokazo futureslarni ko'rishni boshlaymiz. O'sha ECMAScriptlarni futureslarni ko'rishni boshlaymiz. Avvalambor aytib o'tay, ECMAScript o'zi nima? ECMAScript bu JavaScript spesifikatsiyasi deyiladi, ya'ni JavaScriptning yozish sintaksisi. Tushunalim? JavaScript bu dasturlashtirdi bo'lsa, ES6 bu spesifikatsiya, ya'ni yozish sintaksisi. Tushunali? Misol uchun ona tili bizani tilimiz bo'lsa, u yerdagi harflar yoki u yerdagi so'zlar bu uni yozilish sintaksisi hisoblanadi. Aynan ES6 bu yerda o'sha vazifani bajaradi. Demak, biz ES6 futuresda ko'plab xususiyatlarni o'rganishni boshlaymiz. Bugungi darsimizda esa biz birinchi bo'lib this nimani anglatishini ko'rib o'tamiz. Demak, this degan keywordsga biz dasturlashda ko'p uchraymiz, aynan JavaScriptda. Boshqa tillarda ham bu bo'ladi, lekin aynan men JavaScript haqida gapirayotganim uchun aynan mana shunga to'xtalib o'tamiz. Demak, this nima ekanligini bilish uchun demak darsimizni boshlaymiz. Qani, ketdik. Demak, darsimiz davom etadigan bo'lsak, bizda keyingi bo'lim this keywords, ya'ni this degan keywords. Buni biz JavaScriptda ko'p ishlatamiz, ko'p dastur kodlarida this keyworddan foydalanamiz. Lekin aslida buni nima ekanligini yaxshilab tushunishga harakat qilamiz endi bugungi darsimizda. Xo'p, this keywords o'zi nima? Buni qanday qilib bog'lash mumkin? Shu narsalarni ko'ramiz. Bu yerda default binding, ya'ni default holatda, standart holatda implicit binding, explicit binding bor. Uch xil holatda va biz mana shu uchta holatni ko'rib chiqamiz to'liq. Demak, this keywords o'zi nima? Uni bilish uchun biz oddiy bitta funksiya yaratamiz. Function jump nomli, ya'ni sakrash nomli funksiya yarataman. Va konsolga this so'zini chiqazaman mana. This. Endi ushbu jump degan funksiyani chaqiradigan bo'lsam, mana konsolga global holatda window obyekti chiqdi. Ya'ni bu bizda default binding deyiladi. Ya'ni this global ravishda ushbu loyihada this bizda window obyekti bo'ladi. Ya'ni konsolga hozir this bilan teng window obyektini chiqarsam, bu ikkalasi teng bo'ladi, ya'ni globalni joylashadi. Bu bizda default binding deyiladi. Ya'ni ushbu xohlagan funksiyangiz ichida thisni to'g'ridan to'g'ri chaqiradigan bo'lsangiz, ya'ni xohlagan tashqarida yaratilgan, ya'ni obyektning ichida yaratilmagan funksiyada thisni chaqirsangiz, bu avtomatik tarzda window obyektini ko'radi. Tushunarlimi? Va endi qaraylar. Biz mana bu joyda qanaqadir o'zgaruvchi yaratamiz. Konstanta first name, misol uchun Jamshid Bek. Mana Jamshid Bek. Endi bu yerda Jamshid Bekni chiqazamiz, qaranglar. This first name undefined. Nimaga this first name undefined bo'ldi? Chunki biz mana buni var bilan yaratishimiz kerak. Mana endi Jamshid Bek bo'ldi. Bu varning bitta tomoni bor, konstantadan farqli tomoni. Var ES5 da, ya'ni ES6 nimalari o'zi bu logistikaga bo'ysunmaydi. Ya'ni mana bunaqa qilib this first name deb chaqirsam, bu logistikaga bo'ysunmaydi. Ya'ni konstanta yoki var let bilan yaratilganlar JavaScriptning oldingi logistikasi borda ishlash nimasi konteksti. Bunga bo'ysunmaydi. Bizda var bunga bo'ysunadi. Var bilan yozsak, mana shunaqa holatda this globalniga joylashadi bu ham. This ichiga joylashadi. Mana buni ko'rishimiz mumkin. This deb ochib qaraydigan bo'lsak, mana shu yerda first name degan chiqdi, qaranglar. Xo'p, mana first name degan chiqdi. Ko'rdinglarmi? Agar biz buni konstanta bilan yaratadigan bo'lsak, bizda first name degan chiqmaydi. Chunki ES6 featureslarida bu narsalarga bo'ysunilmaydi. Tushunarlimi? Shunchaki misol sifatida aytib o'tdim. Ya'ni bu bizda this funksiyaning ichida default binding deyiladi. Default binding tushunarli bo'lsa, davom etamiz. Implicit binding. Ya'ni endi bizda jump degan funksiya bor. Endi biz qanaqadir obyekt yaratamiz. Keling, person degan obyekt yarataman. Bunga first name yozaman, ya'ni ism Arslonbek yoki go coding go bo'lsin. Endi buning ichida jump degan bitta metod yarataman va bunga mana shu jump deganini o'zini joylashtiraman. Jump deganini o'zini joylashtirdim. Endi jumpda this deganini chiqarish uchun qaranglar, person.jumpdan foydalanadigan bo'lsam, bu holatda nima bo'ladi? First name go coding go degan chiqardi. Endi bu yerdagi this nimaga bog'landi? Personga bog'landi. Tushunarlimi? Ya'ni person yaratgan paytda mana buni qilib jump deb yozib ketganim uchun. Endi mana shu joyda this.firstname chiqazadigan bo'lsam,
Bu yerdə nə məbələdi? Go coding go deyən öz çıxadı. Yəni bizə implicit bindingdən faydalandık. Endi bu yerdə obyekt içində mana bu tashqi tomondagi funksiyanı içki tomondagi funksiyaga tenglashtirib ketdim. Bunu jump deb yozish majburiy emas. Misol uchun run deb yozsak ham tepadagi jump bo'lib turursin. Buni ishlatsak va bir xil natijasini olamiz. Ya'ni ichidagi kodda bizga asosiy rol o'ynaydi bizada. Tushunarlimi? Demak, bu bizada implicit binding hisoblanadi. Bizda endi explicit bindinglar bor. Bu bizada bir nechta metodlar orqali qilinadi. Mana obyektni ichiga solganimiz uchun bu yerda jump o'zini this obyekt sifatida mana bu obyektni ko'radi. Tushunarlimi? Bu holatda bizda implicit binding hisoblanadi. Endi explicit binding bor. Buning uchun bizga call, apply va bind degan qo'shimcha metodlar kerak bo'ladi. Keling, buni ham tushuntirib o'taman. Endi biz qaraylik. Mana bu joyda jump degan metodni chaqiradigan bo'lsak, jump natijasi undefined bo'ldi, to'g'rimi? This first name degan yo'q, chunki this'ni o'zini ko'radigan bo'lsak, window obyekti bu default bindingga kiradi. Endi jumpni boshqacha yo'l bilan chaqiramiz. Call bunga this arg beramiz, ya'ni personni o'zini berib yuboraman. Endi qarang, bu yerda first name bu coding go degan chiqdi. Endi yana bitta yo'li bor. Bunga apply deymiz. Apply person. Yana bunda ham go coding go degan o'zi chiqdi. Yana bitta yo'li bor. Bu yerda endi boshqatdan o'zlashtiramiz. Misol uchun jump točka jump točka bind person. Bu bizada higher order function hisoblanadi, ya'ni yuqori tartibli funksiya. Buni o'zi bizaga funksiya qaytaradi. O'shaning uchun biz u funksiyani ham chaqirishimiz kerak. Mana bu yerda bir xil natijani oldik. Endi bu uchalasining farqi nimada deyishingiz mumkin. Bu yerda biz bunga argument jo'natamiz. Virguldan keyin men hello degan so'zni jo'natsam, mana bu joyda endi o'qib olaman buni, qaranglar. Demak, message. Hop, message plus this mana bu joyga plus qo'yamiz. First name. Mana undefined bo'lib qoldi, chunki bizada jumpni o'zida window obyekti bo'lgani uchun buni ko'rmaydi. Message ham jo'natilmagan hisoblanadi. Hello go coding go, undefined go coding go, undefined go coding go bo'lib qoldi. Endi callni mana qilib jo'natdik. Endi bu ketma-ket ravishda jo'natildi-da. Biz mana bu joyga mana qilib jo'natamiz. Applyda bu argument sifatida, ya'ni array sifatida jo'natiladi. Mana buni ichiga kirib ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda array sifatida jo'natiladi. Array deb yozib qo'yilgan. Array sifatida jo'natamiz endi bunga. Hello. Mana hello go coding go. Yoki hello 1 deymiz. Hello 1 go coding go. Endi mana bu joyga boshqa qiymat jo'natamiz. Bu oddiy funksiya. Mana bu bind degan higher order function bo'lgani uchun, ya'ni yuqori tartibli funksiya bo'lgani uchun bizaga o'zi funksiya qaytaradi va bunga jo'natgan qiymatimiz bizada mana shu funksiyaga jo'natiladi. Va mana bu joydagi this o'rniga bu bind qilgan paytda personning o'zini bind qilib ketadi. Ya'ni jump metodi o'zini jump funksiyasi o'zini tasavvur qiladi. Men hozir personning ichidaman deydi. Bunda ham xuddi shunaqa deydi. Tushunarlimi? Xuddi men mana buni ichida joylashganman deb o'ylaydi jump degan metod. Xo'p, endi buni ishlatadigan bo'lsak, hello bind yoki hello apply hello call bo'ldi. Mana shunaqa ishlatadigan bo'lsak, mana hello call go coding go, hello apply go coding go, hello bind go coding go. Keling, endi hammasini qo'shgan holatda bitta narsa qilishga harakat qilamiz. Bu narsalar bizda esimizda, bu ham esimizda. Endi mana shu narsa qilamiz, qaranglar. Mana buni o'zida yarataman. Masalan, uchun jump deganini. Buni mana shu ko'rinishda yaratish mumkin. Mana shu holatda bu metod deyiladi. Tushunarlimi? Metod deyiladi, ya'ni obyektni ichidagi funksiya bu metod deyiladi. Qachonki agar funksiya tashqarida bo'lsa, qanaqadir o'sha jump degan funksiyami boshqa funksiya tashqarida bo'lsa, bu metod emas, bu oddiy funksiya deyiladi. Tushunarlimi? Bu holatda mana metod deyiladi. Person točka jump deb yozadigan bo'lsa, mana mana bu joyga ko'rayotgan bo'lsangizlar metod deb yozib qo'yibdi o'sha. Tushunarlimi? Mana shuna shunaqa. CLG this mana bunaqa qilib yozish kerak edi. This točka first name jumping. Mana endi personni jump deganini ishlatamiz. Bu bizaga qaysiga kiradi? Implicit bindingga kiradi. Esingizdami? Jumpni test tepaga olib qo'ygandim. Go coding jumping. Go coding go jumping. Misol uchun mana shunaqa holatda turibdi. Endi buni tashqariga chiqazamiz, qaranglar. Buni chiqib ketaman. Buni tashqariga chiqazamiz.
tashqari chiqaradigan bo'lsak qanday foydalanamiz? Misol uchun, jump 2 deyman va personni ichidan olaman o'shani. Jump degan nimani? Mana jump deganni olaman-da, endi jump 2 ni chiqaraman. Bu holatda nima bo'ladi endi? Bizda sal boshqacha narsa sodir bo'ladi. Mana bu joyda jump qiladigan bo'lsak, biz implicit binding tufayli person ichida ko'radi. Jump o'zini person ichidaman tasavvur qiladi. Endi men buni jump 2 ga o'zlashtirsam, personni olib turib jump 2 ga o'zlashtirsam, bu bizda yangi hisoblanadi. O'shaning uchun bu yerdagi this bizda window bo'lib qoladi. Agar men buni qilib ishlatadigan bo'lsam, bizda undefined chiqadi mana. Undefined jumping deb. Tushunarlimi? Endi buni yo'qotish imkoniyati bor. Biz boya ko'rgandik bind bilan. Aynan mana shu joyda biz binddan foydalanib ketsak bo'ladi. Bind nimaga? Personga bind qilib ketamiz. Endi ishlatadigan bo'lsak, mana go coding go jumping deb chiqdi. Tushunarlimi? Demak, bu juda ham oson usuli. Xo'p, demak, darsga tushundinglar degan umiddaman. Demak, this keywords bilan to'liq ishlashni bilasizlar endi. Bizada error functionning ham bir nechta xususiyati bor. Bu aynan o'sha this'ga bog'liq, this keywordsga bog'liq narsalar. Buni error functionni o'tgan darsimizda tushuntirib beramiz inshaalloh. Barchangizga e'tiboringiz uchun katta rahmat. Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. U yerda ham qisqa yangiliklarni olib turasiz. Xo'p, hammaga omad.